odamzodga to'g'ri yo'ldan yuradigan oyoqlar emas, o'ng va chap oyoqlar berilgan. Qaysi yo'lni tanlab yurish esa uning o'ziga bog'liq. Hayotning har bir ko'rinishida kechagi kun sabog'i, bugunning shiddati va kelajakning alomati bor. Hayotning mo'jaz tafsiloti esa hikoya, qissadan hissa. Hikoya hayotiyligi bilan qadrli. Undagi voqealar ko'z o'ngingizda davom etadi. Ishonilgan odam. Hayot shunday. Vaziyatlarning hammasi ham kishining qaysidir maqsadi va harakati uchun qulay, ayni muddao bo'lavermaydi. Aksariyat hollarda odamlar o'zlari uchun qulay shart-sharoit va vaziyatni o'zlari, ya'ni maqsadli intilishiga ko'ra sun'iy yaratadi. Bu galgi mo'jaz hikoyadagi eslatmalar shu xususda. Ishonch qachon bo'ladi? Bir tomonning ishonchida shubha bo'lmasa-yu, ikkinchi tomondagi komil ishonch bo'lmasa, ishonch bo'larmikin bu? Shunday qilib, aksariyat paytda odam o'zi uchun qulay sharoitni o'zi yaratadi. Sun'iy tarzda yaratilgan bunday lahzalar oqibatida kishining o'zi haqidagi vaqtinchalik va o'zgaruvchan tasavvurlardan tashqariga chiqishi, shunday qila olishni uddalashning o'zigina qandaydir katta natijalarga erishish mumkinligiga nisbatan dalil va isbotning o'zi emasmikin? Oldindan ishontiruvchi ustasi farang qandaydir qimmatga ega bo'lgan nimalargadir rozi bo'lishga tayyor turgan odamning mana shu holati lahzasidan foydalana oladimi? Savdogar mijozdan oluvchi ma'lumotini juda yuksak baholaydi. Mijozdan olingan ma'lumot bir vaqtning o'zida mijozning o'zi uchun, savdogarning keyingi harakatlari uchun asqotadi. Nega shunday? Negaki har bir ishning avvali ma'lumotning nechog'lik mukammalligiga asoslanadi. Boxabar odamning ishi pishiq, bexabar odamning qo'li bog'liq. Zamon shunday. Zamonga zamonning talablari yu o'ziga xosliklari bilan birga-birga shularni albatta hisobga olgan holda qarash lozim. Hamma vaqt ham shunday bo'lgan. Zero bugunning ehtiyojlarini kechagi talablar bilan qondirib bo'lmasligi rost. Buning nafaqat imkoni yo'q, balki bugunning nazari bilan qaralsa mutlaqo noo'rinligi ravshan albatta. Qisqacha mulohaza. Bugungi kunning mashg'ulotlaridan biri marketing zamiridagi mohiyat haqida. Ne ajabki, bu asosda insoniy munosabatlardagi qiziq jihatlar yashirin. Marketing tadqiqoti tarafdorlarining aytishicha, bunday tadqiqotlar munosib maqsadga, ehtimoliy mijozlarning ehtiyojlarini qondirishga xizmat qiladi. Va ular bunday ma'lumotlar orqali ustuvorlikka ega bo'lishdi. Yagona ham emas. Muvaffaqiyatli tijorat kompaniyalari mijozlarning istak va ehtiyojlarining o'rganilishi muhim ekanini e'tirof etadi. Chindan ham, yaxshilar ichra eng yaxshilar mijozlar va ularning ehtiyoji haqidagi kichik ma'lumotga ham aniqlik kiritish uchun katta mablag' sarflaydi. Bunday tashkilotlarning muammosi shundaki, biz, ya'ni qolganlar, ularning sinovlari, tekshiruv va so'rovlarida ishtirok etish bilan qanoatlanib, muzlab o'tirmaymiz albatta. Hatto salmoqli rag'batlar, pul, tekin mahsulotlar va turlicha hadiyalar bo'lgan taqdirda ham ular bilan hamkorlikka to'la-to'kis rozi bo'lgan odamlar nisbatan kam darajani tashkil qiladi. Bu marketologlarning bosh og'rig'i hisoblanadi. Ular o'zlari to'plagan ma'lumotlar maqsadli guruhlarning his-tuyg'u va istaklarini aks ettirishiga to'la ishonch hosil qila olmaydi. Tadqiqotchilar oldindan ishontiruvchi bir izli savollardan keyin darhol mijozni so'rovga jalb etish bilan o'z muammolariga yechim topishi mumkinmi? Men kitob yozmoqchi bo'ldim.
To'g'risini aytganda, mening bu kitobni yozish vaqtim kechikayotgandi. Aslida bu kitob o'zining zaruriy vaqtidan bir qadar kechikibroq nashrdan chiqdi. Men uni o'zimning universitetimdan uzilgan holda, akademik ta'tilim davrida mashhur bir litseyda ma'ruzalar o'qib turishim barobarida yozishni ko'nglimga tukkandim. U yerda men zukko hamkasblarim bilan hamsuhbat bo'lib, erkin dars jadvali tufayli baforja yozish imkoniga ega bo'laman deb o'yladim. Ta'tilga ketishimdan taxminan 1 oy avval men dekan o'rinbosari bilan o'zim uchun kerak bo'ladigan ayrim narsalar haqida gaplashib oldim. Mening ishim nechog'lik samarali bo'lishi shunga bog'liq degan albatta. Menga hurmatli hamkasblarim bilan qo'shni bo'lib tushgan alohida xona, kotibiyatning ko'magi, telefon, parkovka va kutubxonadan foydalanish bilan bog'liq imtiyozlar kerak bo'lardi. Va mana, kunlardan bir kun hal qiluvchi telefon qo'ng'iroq eshitildi va dekan o'rinbosari bilan suhbatimiz ko'ngilli kechdi. "Sabr," dedi u. "Yaxshi yangilik bor. Men siz uchun o'zingiz istagandek xona topishga muvaffaq bo'ldim. U yerda siz so'raganingizdan ham kuchliroq kompyuter bor. Kotibiyat, kutubxonadan imtiyozli foydalanish, parkovka va xalqaro telefon so'zlashuv imkoniyati kabilarning hech biridan xavotirlanmang. Hammasiga o'zimiz sharoit yaratamiz," dedi u. Qalbim minnatdor hislarga to'ldi va men unga o'zim uchun qilgan bunday xizmatini juda yuksak qadrlashimni bildirdim. Suhbatdoshim shunda bir zumgina jimib qoldi va keyin javob qaytardi. "Umuman olganda bilasizmi, siz ham men uchun nimadir qilishingiz mumkin. Bizga maxsus kurs talabalariga marketingdan maxsus o'tuvchi odam zudlik bilan kerak bo'lib turibdi. Men mushkul ahvolda qoldim. Albatta bu kursni o'zingiz o'tadigan bo'lsangiz, menga katta yordam bergan bo'lardingiz," dedi. Men uning bu taklifiga rozi bo'lishim, kitobimni o'z vaqtida tugatish bo'yicha rejalarimni buzib yuborishini bilib turardim. Qolaversa, birinchidan, men hali hech qachon biznes maktabida dars o'tib ko'rmaganim uchun ta'limning yangi me'yorlarini o'zlashtirishim kerak bo'ladi. Ikkinchidan, men hech qachon marketing bo'yicha to'liq kurs mashg'ulotlarini o'tamaganman. Bu esa butun kursning materiallari, ma'ruza, seminar va imtihonlar ishlanmalarini tashkil qilib chiqishim kerakligini bildirardi. Uchinchidan, men hech qachon maxsus kurs talabalarini o'qitmaganman. Hayotimda ilk marta o'zimni ma'ruzalardan xoli bo'lgan professional faoliyatimni savollarga, izohlarga va eng shafqatsiz deb e'tirof etiluvchi talabalar maxsus kursdagilarni ehtiyojini qondirishga bag'ishlashimga to'g'ri keladi. Va oxir oqibatda baribir men bunga rozi bo'ldim. Men boshqa chorani topa olmadim ham. Vaqtdan uddaburonlik bilan foydalanuvchi usta Sifarang meni shu tariqa ta'bir joiz bo'lsa tutib olgandi. E'tibor berdingizmi? Ishonch bir tomonlama bo'lmaydi. U menga talabalarga saboq berish uchun ishonch bildirdi. Uning ishonchi zamirida esa mening bu vaqtda kitob yozishimga nisbatan ishonchim uchun qulay sharoit yaratilgandi. Yana bir marotaba takrorlayman, ishonch bir tomonlama bo'lmaydi. Agar ishonch bir tomonlama bo'lsa, to'ks ishonch emas bu. Agar bir kun avval u mendan buni so'raganida, men kitobimni imkon qadar tez yozib tugatishim lozimligini aytib, unga yo'q deya olgan bo'lardim. Lekin uning o'zi yaratgan ichki qulay vaziyatdan foydalanishi boshqa holatni yuzaga keltirdi. Uning men uchun qilib turgan shuncha yaxshiligidan keyin men unga ha deyishdan boshqa ilojim qolmagandi. Menga shuncha sharoit yaratib berganidan keyin boshqa narsa so'ramaganidan shukr qildim. O'zimcha. Shunday qilib, men vaziyatning taqozosiga mos tarzda o'z-o'zidan ha deb javob qildim.
va mening kitobimni yozib tugatishimga mo'ljallab tashkil qilingan akademik ta'tilim yakuniga yetdi hamki, men hech qanday kitobni yozib tugata olmadim. Bu haqda gap bo'lishi ham mumkin emasdi. Yaqinlarimning hafsalasi pir bo'ldi. Ko'pgina noshirlar bundan norozi ekani tabiiy va eng asosiysi o'zimdan o'zim jahlim chiqardi. Lekin aytishim joizki, voqealarning bunday rivojida ikki yaxshi tomoni, ya'ni jihati borligini ko'raman. Birinchidan, bu vaqt davomida mening ishontirish uslublarimga doir qator yangi tadqiqotlar o'tkazildi va ularda ma'lum tajribalar yig'ildi. Ikkinchidan, dekan o'rinbosarining sa'y-harakati ham shu kitobning o'zidan ajoyib tavsiflar bilan o'rin egalladi va bu kitobdagi muhim ta'kidlardan biriga asos bo'ldi. Shubhasiz, ishontira oluvchi amaliyotchilar har doim ochiq bo'lishi darg'umon bo'lgan imkoniyatlar oynasini yaratadi. Men u birozgina keyroq telefon qilib, o'zgacha sharoitda bu taklifni aytganida uni rad qilishimga ishonchim komil edi. Hammasi shu. Dekan o'rinbosari men tomon imkoniyat oynasini ochdi. Ne ajabki, bu darcha men uchun imkoniyat oynasi edi. Imkoniyatdan foydalanish esa odatda kishini kamolot sari boshlaydi. Qissadan hissa. Hikoya hayotiyligi bilan qadrli. Undagi voqealar ko'z o'ngingizda davom etadi.